19 qism. Uyqudan erta turishni o'rganing. Uyqudan erta turish yaxshi odat. Erta turishning juda ko'p foydalari bor. Maktab o'quvchilari kun chiqmasdan oldin o'rnidan turib, o'z yumushlarini bajaradilar. Ular yuz-qo'llarini yuvib, nonushta qilib, so'ng maktabga borishga tayyorgarlik ko'radilar. Ammo kichik bolalar kechroq uyg'onsalar ham zarari yo'q. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.